Assalomu alaykum, aziz kanalimiz a'zolari. Mana hozir yana леса ishlab chiqarishni davom ettiryapmiz. Ha, inshaalloh toza 107 senga garantiyasini qilib beryapmiz. Ha, без краска holatda ham mana klientlar bo'lyapti, endi заказ berishyapti. Hozir Andijonga краска siz holatda berdik. 650 000 so'mdan qilib beryapmiz. Ko'prog'i 640 000 so'mdan beraveramiz. Mana shu uchta pog'onaligi заказ bo'ldi. 640 000 qilib beramiz oxirgi narxlari. 107 стенка. Keyin поддон larimiz profildan. Lenta qo'yganimiz yo'q. O'sha profil, ko'rib turganlaringdek, 700 kilo ko'taradi. Bexijolat, mustahkamligi baquvvat, bemalol ustalar ishlatsa bo'ladi. Inshaalloh заказ bersalaring, qilib beraveramiz. Qalinini 90lik 533 56 53 telefon raqamlarimiz. Заказ bersalaring, inshaalloh. Endi to'rttaligi bor, mana 660 000dan qilib berdik. To'rttaligini без краска. Ya'ni sifatiga garantiya, ichi toza 107 qo'yib beryapmiz. Shunaqa. 660 000dan kattasi, 600 o'sha to'rtta pog'onalisi, 640 000dan uchta pog'onani qilib beryapmiz. Заказ beraverasizlar. Краска bo'ladigan bo'lsa, o'sha ham qarab hisobini qilib beramiz. Mayda mana hozir tayyorlab qo'yganimiz bor. Краска li holatda. To'rtta pog'onalisi mana 680 000 chiqyapti mana shu holatda. To'rt pog'onali. И 660 000 qilib beryapmiz uchta pog'onani. Inshaalloh zakaz bersalaring, tayyorlab beraveramiz. Rahmat e'tiborlaring uchun. Sog' bo'linglar.